Thank you very much for the question. Savollar uchun tashakkur. Kelajak uchun rejalar haqida gapirishdan oldin O'zbekiston Respublikasi va jamg'arma o'rtasidagi so'nggi 10 yillik hamkorlik haqida aytib o'tmoqchiman. O'zbekiston jamg'armaga 2011-yilda a'zo bo'lganidan buyon bizda 3 ta loyiha jamg'armaning ijro kengashi tomonidan amalga oshirilishi tasdiqlangan. Birinchisi, bog'dorchilikni rivojlantirish loyihasi. Biz uchun bu juda muhim loyiha edi. Chunki biz dastlabki loyiha orqali birgalikda qanday qilib ish tashkil qilishni tajribada o'rgandik. Keyingi loyiha O'zbekistonning sutchilik sohasida qo'shilgan qiymat zanjirini rivojlantirish loyihasi. Qishloq xo'jaligini diversifikatsiya va modernizatsiya qilish loyihasi. Ushbu loyihalar jamg'armaga loyihalarni amalga oshirishda olingan tajriba va hozirda yutuqlarimiz asosida kelajak haqida o'ylashimiz mumkin. Xo'sh, bu kelajak uchun qanday ahamiyatga ega? Biz qanday qilib hamkorlikda ishlashni, O'zbekiston qishloq aholisiga qanday yordam bera olishimizni bilamiz. Tajribalardan biz haqiqatdan ham mamlakatning va aholining eng dolzarb ehtiyojlari qayerda ekanligini o'rgandik. Ushbu hamkorlik ostida 2030-yilgacha biz uzoq muddatli va salmoqli maqsadlarni ko'zlashimiz kerak. Shuningdek, jamg'arma hukumat bilan birgalikda yangi mamlakat strategiyasini ishlab chiqadi va mamlakat strategiyasi eng katta ta'sir ko'rsatadigan yangi investitsiyalar to'g'risida qaror qabul qilishga yordam beradi. Ushbu hamkorlikda nafaqat jamg'arma, balki O'zbekiston Respublikasi ham 2020-2030 yillar uchun ishlab chiqqan milliy strategiyasida qo'yilgan maqsadlarga erishish uchun juda katta yordam deb bilaman. Shu bilan birga qishloq aholisining daromadlari ortishi, bilimlari va hayot tarzlari yaxshilanishi ko'zda tutilgan. For the empowerment of rural population. This is a very good moment for us to come together. Qishloq xo'jaligini rivojlantirish xalqaro jamg'armasining va O'zbekiston Respublikasining hamkorligini boshlashi ikkala tarafga ham juda muhim ahamiyat kasb etadi. Bugun O'zbekistonda jamg'arma mamlakat dasturining tasdiqlash maqsadida o'tkazilgan mustaqil baholash xulosasi bo'yicha konferensiya bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Respublikasida amalga oshirilayotgan loyihalarni baholash uchun yollangan mustaqil idora jamg'arma va hukumat faoliyatini xolisona baholaydi. Bugungi tadbir davomida biz so'nggi 10 yillik hamkorligimiz haqida suhbatlashamiz. Mustaqil baholash bizning hamkorligimizning muvaffaqiyatlari va yetishmovchiliklarini aniq ko'rsatib beradi. Ushbu uchrashuvdan so'ng biz yangi mamlakat strategiyasini shakllantirishda qaysi sohalar ustuvorligi va qanday kelishuvlar qilinishini kerakligini bilib olamiz.